32. savol. 20 gram bizde 3 metaldan iborat bo'lgan qotishma bor. Bu mis, temir va rux. Xlorid kislotasi bilan ta'sirlashdi deyapti. Xo'p, hammasiga xlorid kislotasini qo'shdik. Qaysi biri kirishadi xlorid kislotasi bilan va qaysi biri kirishmaydi? Albatta birinchi reaksiya ketmaydi, chunki mis vodoroddan keyinda joylashgan, ya'ni o'ng tarafida joylashibdi. Shuning hisobiga misni aksivligi vodorodni siqib chiqarish uchun yetarli bo'lmaydi. A temir kirishadi. Temir xlorid hosil bo'ladi plus vodorod. Rux ham aksiyaga kirishadi. Xlorid plus vodorod hosil qiladi. Mantiqki reaksiya tenglashib tushundi. Gazni aytibdi bizda 0.2 mol deb. Xo'p, endi aytibdi xuddi shuncha miqdordagi aralashma, ya'ni xuddi shu mis, temir va rux aralashmasi mol miqdordagi o'yuvchi kaliy, ya'ni kaliy gidroksid bilan ta'sirlashdi deb aytildi. Kaliy gidroksidni qo'shib chiqamiz hammasiga. Xo'p, bu yerda kaliy gidroksid albatta mis bilan reaksiyaga kirishmaydi, chunki mis amfoter xususiyatiga ega emas. Temir ham bu yerda reaksiyaga kirishmaydi. Aytishingiz mumkin, temir amfoterlik xususiyati bor-ku deb. Yo'q, endi bu yerda kaliy gidroksid bilan temirni o'zi reaksiyaga kirisha olmaydi. Agar temir 3 gidroksid bo'lganda reaksiya ketishi mumkin edi. A temir hozir o'zi turibdi. Buning holatda ham reaksiya ketmas ekan. A rux shunaqa xususiyati bor ekanki, reaksiya kirishib ketar ekan. Reaksiya kirishib ketar ekan. Ya'ni kaliy 2 rux O2 kaliy sinkat tuzini hosil qiladi plus vodorod. Mana 2 qo'ysak reaksiya ham tenglashadi. Endi shu holatda aytilyaptiki, gaz ajraldi, bu masalan shart etilgan qiymat 0.1 mol deb. Agar bu 0.1 bo'lsa, dastlabki ruhga 0.1 o'tadimi? Demak, mamma yirtmada ham 0.1 mol ruh bo'lganmi? Bu vodorodga o'tsa 0.1 bo'lib o'tadi. 0.2 dan 0.1 ayirsak, demak, temirdan ajralgan vodorod 0.1 bo'lgan ekan. Bu temirga ham 0.1 bo'lib o'tadi. Mana biz bilib oldik. 0.1 mol rux borligini, 0.1 mol temir borligini. Umumiy aralashmamiz 20 gram edi. Biz temir bilan rux nimasasini topib, 20 gramdan ayirib olsak, misniki topilar ekan. Shu ishni qilamiz. 0.1 ni ko'paytiramiz, 56 ga chiqadi 5.6 gram. Bu temir. 0.1 ni ko'paytiramiz, 65 ga chiqadi 6.5 gram. Bu rux. Ikkalasini qo'shib yuboramiz. Demak 5.6 ga qo'shdik 6.5 ni chiqdi 12.1 gram rux va temir aralashmasi. 20 gram umumiy aralashmamizdan 12.1 ni ayirib olganimizda bizga chiqdi 709. 709 gram bu bizda mis bo'ldi. Savolda bizda har bittasini massa ulushi so'ralgan. Massa ulushi topish uchun demak hammasini 20 gramga bo'lib chiqishimiz kerak. Demak, birinchi holatimizda ketma-ketlikda o'zi birinchisida mis berilgan edi. Misni topishimiz uchun 7.9 ni bo'ldik 20 ga chiqdi 39.5. Bu birinchi javobimiz. Ikkinchisi temir. Temirni topishimiz uchun 5.6 ni bo'ldik 20 ga chiqdi 28%. Va uchinchisi mas'ulish ruh barobar 605 edi, uni bo'ldik 20 ga chiqdi 32.5%. Demak, bu foizda kelgan javob bu B variantda kelgan.